Murojatim sevganimni eriga. Aka, men ham kambag'almasman, to'rt mucham sog'lom. Bir erkak harakat qilsa qilar menchalik, farishta desam to'g'ri bo'ladi yolg'on. Men yaxshi his ko'rmaganman hali bunchalik. Siz qanday insonsiz, menga qorong'u, balki siz mendan ham ko'proq sevasiz yokida ichib kelib har kun to'polon, sevganimga katta sinov bo'lasiz. Sizdan bir narsani so'rayman xolos. Bir-birimiz sevib bizlar pand yedik, o'tmishini yuziga solmang iltimos, biz shunchaki orzumand oshiqlar edik. Har kuni har nafas duo qilsam ham armon, meni ko'madi qabriga qazib. Shuncha vaqt o'zim uchun asragan gulim omadli bir yigitga etyapti nasib. Shunaqa.